Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana shu sud borasida so'ragan edingiz. 28-iyul sanasida soat 16:00 da bo'lib o'tdi sud. Ushbu sud jarayonini hali biz videolarni qo'yib bermadik. Kelgusida qo'yib berarmiz uni ham. Xullas, sudga borgan odamlar sudda nima bo'lganligi, suddagi savol-javoblar, tortishuvlar ko'rishdi. Menimcha o'ylaymanki, bu juda ham qiziqli bo'ldi, sud yaxshi bo'ldi. Xudo xohlasa, endi yakuniy sud yurtdoshlar 2-avgust soat 16:00 ga tayinlandi. Bu bo'ladi ertaga. Ertaga sud bo'ladi soat 16:00 da 2-avgust. Odamlar so'ragandi, keyingi bo'ladigan sud bo'yicha xabar bering, biz xabarsiz qolmaylik. Degan takliflar bo'lgan edi, kelgan kommentariyada ham odamlar yozyapti. Shu sud qachon bo'ladi? Biz ham shu sudga boraylik deb. Agar kimda-kim borgisi kelsa, shu sudni ko'raman degan odamlar bo'lsa, xudo xohlasa, ertaga 2-avgust soat 16:00 da bo'lib o'tadi sud. Sudga kelgan odamlarni hammasiga minnatdorchilik bildiraman. Rahmat shu vaqtlaringizni ayamasdan sudga kelganliklaringiz uchun. Endi sud majlisi ochiq. 28-da bo'lgan sudda qatnashgan odamlar biladi. Hatto sudyaning o'zi endi to'g'ri boshida sal qarshiliklar bo'ldi. Sud tomonidan shu odamlarni kiritmaslik holatlari bo'ldi. Sal tushunmovchiliklar ham bo'ldi. Lekin 28-chi sanasida sudyalar ham menimcha tushunib yetdi-da. Shu sud majlisi ochiq dedi, xohlagan odam xohlagancha kiradi degan gapni aytishdi. Demak, bu 2-avgust sanasida ham shu xuddi shu 28-da qancha odam kirgan bo'lsa, shu odamlar hammasi kiradi. Ya'ni sud tomonidan sharoit yaratib beriladi deb o'ylayman, umid qilamiz va sudni biz yakunini eshitamiz. Endi yurtdoshlar, sud qanday qarorga kelishidan qat'iy nazar biz aytadiganimizni aytdik, isbotli deganimizni isbotladik. Endi hammasini o'sha yakunini, natijasini 2-avgustda ko'ramiz, xudo xolasa. Kimda-kim boradigan bo'lsa, albatta birgalikda ko'ramiz. Mana shu sud masalasini so'ragan edingiz, shuning uchun xabarni beray dedim. Barchangizga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.